farqi dimbil. Ana shkili yapdi. Sohib opa, nega bunaqa deb gapiryapsiz? Axir biz buni deputatlikka saylamoqchimiz-ku. Tog'a, sohiba to'g'ri aytyapti. Har zamonda bo'lsa ham kallasi shunday. Haqiqatan uni gapini tayini yo'q u to'g'dirdi. Assalomu alaykum, ham qishloqlar tuzumsizlar, charchamayapsizlarmi? Tog'a, tuzumsiz, charchamayapsizmi? Rahmat. Ha, bu deyman, saylovga tayyorgarlikmi deyman, ha? Xudolingiz chiqarsizlar saylovga? Albatta, albatta. Tog'a, endi qishlog'imiz faxrisiz. Bir g'oya keldi, o'tirib o'yladim-da, bir g'oya keldi, oldingizga maslahatlashgan kelgan. Xabarlaringiz bor, qishlog'imizda 30% erkaklar va 12% ayollar chet elga ishlagani ketishadi. Men chuqur o'yladim-da, oxiri bir qarorga keldimki, har bitta chet elga ishlayotganlarga 1-2 dollardan soliq solsak, qishlog'imiz ravnaq uchun ishlatamiz. Ular bergan pullariga albatta xursand bo'lishadi, mamnun bo'lishadi. Chunki qishlog'imiz gullab yashnasa yomonmi? To'g'rimi, tog'a? Qalay chiqdi? Sen tentakmisan? Biz seni saylaymiz deb yoningda olib o'tiribman. Voy qara, bitta senga misolda to'poy. Mana men olma sotdim chet elga. Chet eldan menga valyuta jo'natishadi, sotganim uchun. Ha, bechora u yoqda chet elda ishlayotgan o'g'il-qizlarimiz hech narsa sotmasdan valyuta jo'natishyapti. O'ylab ko'rdim, hech narsa sotmayapti. Nima sotyapti, bilyapsanmi? Sog'lig'ini sotyapti, belidagi quvvatini sotyapti, umrini sotyapti. Gapirgan gapingni qara, ep peshonangni tagidagi burningga. Ey tog'a, yana bittasi bo'ging. Ey mayli, to'xtang. Ey, biz seni-chi, umuman deputat qilib saylamaymiz, tushundingmi? O'zimizning eski Shakir barqa deputat. Ana shuni saylaymiz tog'a, maylimi? Ey sohib opa, o'zingiz yangi she'rlardan to'xtashing. Bunga ma, bunga to'qiyman. Osilg'aning oddiy hol. Doim so'zlaring nohaq. Ey non ko'r degan pagan taq. Men sabingdan ketdim bil. Musofirlarni tinch qo'y. Ey senda yo'q undagi o'y. Nokas har so'zing badbo'y. Ey men sabingdan ketdim bil. Qanday? Ha, barakalar. Mana shu she'ring yaxshi bo'ldi. Ana. To'g'a. Rostanam. Qo'ydimmi? Shunaqa qilib qo'yding. Hidi chiqmasdan yo'qol. Ha ha ha.